Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari, futbol sevar do'stlari, barchangiz bilan yana bir bor Qora Ajdarho kanali orqali ko'rishib turganimizdan bag'oyat xursandmiz. Qadrli futbol muxlislari, avvalroq xabar bergan edik, o'zbek futbolida yaxshi taassurotlar qoldirgan futbolchilar va mutaxassislar haqida so'nggi ma'lumotlar va biografiyalar bilan haqida tanishtirishni aytib o'tgan edik. Bugun ham keyingi mo'jaldagi futbolchimiz desak adashmagan bo'lamiz. Demak, hozirda Paxtakorda to'p surayotgan asosiy darvozabonlardan biri Sanjar Quvvatov biografiyasi bilan tanishtirib o'tamiz. Xo'sh, Sanjar Quvvatov qanday darvozabon? To'g'ri, oxirgi paytlarda milliy terma jamoada ko'rinish bermasdan qo'ydi, hattoki milliy terma jamoaning zaxira o'rindig'ida ham Quvvatov chaqirilgani yo'q. Xo'sh, buning sababi nimada? Keling, Quvvatovni qaysi viloyatdan va nechinchi yil tug'ilgan ushbu ma'lumotlarni siz qadrli obunachilar uchun taqdim etamiz. Sanjar Hashimovich Quvvatov 1990-yil 8-yanvar Qashqadaryoning Mo'g'lan shahrida tug'ilgan. Fuqaroligi O'zbekiston, bo'yining uzunligi 1.80 sm, pozitsiyasi darvozabon. Klub Nasaf edi, lekin Nasafdan so'ng Paxtakorga o'tgan. Yoshlar klubi ilk tarbiyalangan klubi bu. Qashqadaryoning Mashal klubida tarbiyalangan va undan so'ng Nasafda faoliyatini yuritgan. 2009-dan 2015-yil Mashalda o'ynagan bo'lsa, 2016-2019 Nasaf, 2019-dan buyog'iga Toshkentning Paxtakor klubi sharafini himoya qilmoqda. Xabaringiz bor, Sanjar Quvvatov 2009-yil Misrda bo'lgan yoshlar o'rtasidagi jahon chempionatida Ahmad Ubaydullayev boshchiligidagi terma jamoa bilan qatnashgan. O'shanda vakillarimiz Gana, Angliya va Urugvay jamoalariga qarshi maydonga tushgan. Ganaga 2-1, Urugvayga 3-0, Angliya bilan 1-1 o'ynagan. O'sha paytda asosiy darvozabon Sanjar Quvvatov edi. Milliy terma jamoada Sanjar Quvvatov 2019-yilda to'p surgan. Bizga yetib kelgan ma'lumotlarga qaraganda Quvvatov 6 o'yinda 6 marta o'z darvozasidan to'p olib chiqqan. Hozirda so'nggi paytlarda Quvvatov terma jamoaga taklif etilgani yo'q, hattoki zaxiraga ham. Demak, qadrli futbol muxlislari, Sanjar Quvvatov Paxtakorda yaxshi natijalarni qayd etmoqdami? Rostini aytsam, qaysidir futbol muxlisi Sanjar Quvvatovni shunday izohlarda yozib qoldirgan. Quvvatov umuman klub bilan oylik uchun o'ynab yuradi, Paxtakor uchun hech qanday naf ko'rsatmagan. Paxtakor nima uchun bu darvozabonni saqlab yuribdi? Umuman Quvvatov kerak emas degan fikrlarni izohlarda yozib qoldirishgan edi. Albatta, o'sha izohni ko'rib qoldim. Asli kelib chiqishi Qashqadaryolik bo'lgan darvozabon hozir Toshkentga kelib, Toshkentning Paxtakor klubida to'p surmoqda. Xo'sh, sizning fikringizcha Sanjar Quvvatov Paxtakorga mos darvozabonmi? Hattoki milliy terma jamoada o'ynagan. To'g'ri, milliy terma jamoada u darajada yaxshi natija qayd etmagan. Shaxsan meni nazarimda xuddi boshqa darvozabon yo'qligi uchun Quvvatov majburan terma jamoaga taklif etilgan futbolchi sifatida men shunday ko'rgan edim. Chunki qadrli futbol muxlislari, Paxtakorda ham bilmadim, bu meni shaxsiy fikrim, umuman biror bir yaxshiroq natija qayd etmayapti. Xuddiki, bilsangiz agar Ispaniyaning Barcelona klubida darvozabon emas, himoyachilar va umumiy jamoaviy o'yinda hujumchilarni yaxshi va himoyachilarni yaxshi o'zini tutishlari va himoyani sidqidildan himoya qilganliklari uchun darvozabonni borligi ham yo'qligi ham bilinmaydi. Meni nazarimda Quvvatov ham shunday deb bilaman. Bu meni shaxsiy fikrim. Albatta, bu bilan Quvvatovni yomon darvozabon demoqchi emasman. Faqatgina Quvvatov negadir o'zini formasini yo'qotgandek bormoqda. Chunki darvozabonni yoshi hozirga kelib, eslatib o'tamiz, 32 yoshni qarshilagan. Nima bo'lgan taqdirda ham Sanjar Quvvatovga uzoq umr, sihat salomatlik tilaymiz va yanada o'z formasini yaxshi tiklab, nafaqat Paxtakor sharafini, milliy terma jamoamiz sharafini ham ishonchli tarzda himoya qiladi. Bunga Ignatiy Nesterov yo'lini bersin deya bugungi mavzuga yakun yasaymiz. Ba'zi bir xato kamchiliklar uchun siz qadrli obunachilardan uzr so'raymiz. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Iltimos qilamiz, chiroyli fikr izohlarini yozishingizni. Salomat bo'ling.